Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida tadbirkorlar bilan ochiq muloqot tashkil etildi. Unda hudud sektor rahbarlari tomonidan ishbilarmonlar oldida turgan muammolar o'rganildi va yechimga kirishildi. Tibbiyot fanlari nomzodi Shabon Zaripova Yangiyo'l tumanidagi o'zi yashaydigan mahallada shifoxona ochib, aholiga sifatli xizmat ko'rsatib kelmoqda. Faoliyatini kengaytirish va bankdan olingan kreditni qaytarish bo'yicha ko'mak so'rab murojaat qilgan tadbirkor tuman hokimi bilan ochiq muloqotdan ijobiy natija bilan qaytdi. Yangiyo'l tumanining Sho'ralsoy Islohot mahallasida apiterapiya yo'nalishida klinika ochgandim. Kredit yordamida jihozlagandim ichlarini. Lekin o'sha kreditimni vaqtida to'la olmaganimizgina qarzdorlikka kirib qolganimning oqibatida prolongatsiya qilish maqsadida iltimos qilib amaliy yordam beringlar deb so'rab chiqqandim. Bank xodimiga meni biriktirib qo'yishdi. Bag'rimga xursandchilik kirdi. Shabon Zaripova singari tashabbuskor faol biznes egalari tumanda oz emas. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan keyingi yillarda tadbirkorlikka qaratilayotgan e'tibor, imtiyozlar samarasi o'laroq iqtisodiyotimiz tayanchi bo'lgan soha vakillari har jabhada qo'llab-quvvatlovni his qilmoqda. Yangiyo'l tumanida o'tkazilgan ochiq muloqotda ham hududdagi tadbirkorlar o'zlarini qiziqtirgan taklif va tashabbuslarni ilgari surishdi. O'z faoliyatimni 21 yoshimda maktab kech ta'lim sohasida boshlab, hozirda 2 yildan beri faoliyat yuritib kelamiz. Mahallamiz bo'yicha 25 ta bolani qamrab olib, endi talablarga binoan shu kengaytirish maqsadida amaliy yordam so'rab kelgandik. Shu masalamiz endi yechilib, Xalqbank tomonidan 20 yil muddatga kredit ajratiladigan bo'ldi. Davlatimiz tomonidan berilayotgan imkoniyatlardan juda ham minnatdormiz. Yosh ishbilarmonlardan Zamira Orifboyevaning oilaviy tikuvchilik faoliyatini kengaytirish bo'yicha qilgan murojaati shu yerning o'zida ijobiy hal etildi. Ochiq muloqotda tadbirkorlarning soliq, kadastr, qurilish, kredit bilan bog'liq masalalari yechim topdi. Ta'kidlanganidek, halol o'z ustida ishlovchi tashabbuskor tadbirkorlar doimo davlatimiz e'tiborida. Uchrashuvda biznes egalariga huquqiy tushuntirishlar berildi. Shuningdek, yosh ishbilarmonlar tumandagi yirik ishlab chiqarish quvvatlari va umumiy qiymati 9 milliard so'mlik korxona bilan tanishib, lider tadbirkorlardan tajriba o'rgandilar. Metal konstruksiyalarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan korxonaning umumiy qiymati 20 million dollarni tashkil etdi. 650 ish o'rniga ega korxonadagi uchrashuvda ham yosh tadbirkorlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Asosiy maqsadimiz lider tadbirkor bilan yosh tadbirkorlarni bir-biri bilan uchrashtirib, ko'maklashishga maqsad qilingan. Yoshlar qiziqsa yaxshi, hammasi o'ziga qiziqtirilgan savollarga javob olib, alohida suhbatlashib, shu ish jarayonini ko'rib, tanishib, bojxona bo'yicha bergan savollarga hammasi javob olishdi. Bu kabi tadbirlar yoshlarni yangi g'oyalar sari ruhlantirib, o'z ustilarida ishlashga undaydi.